Sizlar bilan o'zi bu youtuber va bugun sizlar bilan mana bu 2 час yana qaytibdi. Ya'ni 2 soatda sizlarga qaysidir подарка ni, ya'ni sovg'ani beradi. Qaranglar. Mana hozir 4 minut qolgan. Ana shu yoqda, mana bu yoqda 2 soat kutasizlar, 2 soat kutsanglar, sizlarga anavi beradi. 2 soat kutsanglar, mana qo'li сейчас bor-ku. O'sha tekin bo'ladi. O'shani bitta bossanglar, nimadir beradi mana. Moshina ham berib qolishi mumkin mana. Moshinalar ham bor, skinlar ham bor. Menga mana bu skinni berdi. Mana shu skinni berdi menga. Mana bu xasbik tushib qolsa, boy bo'lib ketasizlar. Hozir ana shu 4 minut tugasa, kamerani yoqib sizlarga ko'rsataman. Mana bolalar, vaqti bo'ldi. Hozir kirib chiqdilar. Mana. Endi hozir omadimiz kelsa, bitta mashina beradi yoki bitta skin berishi mumkin. Yoki mana bu aksiyalardan mana buni bersa ham anchaga ketadi. Qani. Bismillah. Voy, yaxshi. Yaxshi. Shuni qiz bolasini berganda, endi o'g'il bolasini ham berdi. Xullas, videomiz shundan iborat edi. Hammaga rahmat bo'ldi videoni ko'rganinglar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like ham bosishdan chiqmasin.